Qalaymikan? Assalomu alaykum, otajon. Asosda yuribmiz. Xudoga shukur. Boringizga shukur, kelganingizdan xursandman. Hech narsa kerak emas. Shunday o'tirib, salom alik qilganingiz o'zi men uchun katta. Bitta ko'rikda, bitta ko'rik, Chingiz. Chinor degani u bitta she'r yedirib ketmasa bo'lmaydi, aytdim-ku. Xudoga shukur. Aytdim. Rahmat, Nurtog'a. Nurtog'ajonim, rahmat. Rahmat, kerak emas edi, xarajat qilmang. Chinor og'am, umringizdan baraka toping, rahmat, otajonim. Rahmat, mehribonim, Keldi, joningiz Chinor sog' kelsa shunaqa. Chinor tog'am nom beradi. Snap deb qo'yadi. Chinor tog'am. Indamay rahmat, Chinor tog'am. Rahmat, otajonim. 3x ga urganda 90 ka bo'lardi. To'g'rimi? Deb boriga shukur. O'ylab o'tiradimi unaqa narsada? 3x ga ursin, 90 ka ko'rak. O'zlari biladilar. Erkak kishi o'zi biladi qachon uradi, qanday uradi. Bo'pti, bitta she'r ko'rdik, endi TikTok live ko'rak bitta. 3x gani. Yo'q, unday qilma. Unda qilaman. Otajonimga rahmat. Hamma like bossin. Chinor tog'am Men ham TikTok'i sizcha paqani. TikTok'i paqani Chinor tog'a bo'ladi. Men akalarim urib qolar ya. Qani, qani, qani shotimiz 3x deb cho'ta ko'ta. Ana! Endi bitta she'r bolasi. Yo-mayo. Ey xudojonim, ko'zim hamma narsa цветной bo'lib ketdiki. Qaytib tug'ilganday bo'ldim. Ey xudo, hamma narsa, hamma problemalar qochib ketdiki hozir. Hu bila. Arziysiz, Chingizsiz, arziysiz. Voy bila, hamma narsa цветной bo'lib ketdi. Hayotda настроение ko'tarilib ketdi yana. Yo'q, boya o'zimga qaytdim. Bobo! Bobo! Bobojonim, rahmat. Yo'qma-yo'q, problemalar shunday qochib ketdi hammasi. Ket, ket problemalar. Assalomu alaykum, bobojonim, rahmat. Yo'q, Chingizim. Hamma narsa oq qora, черно-белый edi. Hozir цветной bo'lib ketdi hamma narsa, otajonim. Dadam, dadajonim, mehribonim. Chinor akam nom beradi. Umri uzoq bo'lsin otami. Otajonim. Assalomu alaykum, Chinor aka, yaxshimisiz?